Ahmoq kim desa bizda shu ahmoq. Bitta zakisga ham o'rta rasxodlar hisoblaylarda 5 milliondan ortib ketadi. Chunki jentri ham 300 mingmi chiqishi? Malibu 50 dollarmi? Yana va hokazo. Hammalarini hisoblaylarda. Zaks degani hozir FX deb nomlandi. O'zbekiston Respublikasiga bitta oila qo'shildi deb spiska qilib bitta kinopkani yozadi, bazaga ketadi. Shu xolos battagi muammo. Va bugun bitta ro'yxatga o'tib qo'yish uchun 30 ta yigitali bag'da, ada 45 tasi shun bilan qarabsizki ketdi. Attagi gunohlar, attagi qonun qoida buzarliklar, attagi beodobliklar, bu yerdagi dayyusliklar endi qo'yaverasiz. Koni zarar, koni zarar, foydasi yo'q. U nikohga bebaxtlik olib keladi.